Mani begona qizlar bilan bitta kvartirada turishimni tasavvur qila olasizlarmi? Bugun Madi bilan birga tasavvur qilib ko'rasizlar. Yomon bo'ladi lekin. Siz tayyormi? Tayyor. Madi kelsin, boshlaymiz. Siz baqa, man baqa. Aql bor. Keldi, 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 keldi. O'rtoqlarim bilan jonga tegdi bor-ku. Alo. Hozir to'xtatib tur. Assalomu alaykum. Men chiqmadimmi? Yo'q, kim edi bu? Kvartira bo'yicha. Ha, biza ikkita qiz edikda. Ha, bo'ldi, esladim. Qarang, заказ tashlab beraman sizga uynikini. Aha, Bo'ldi, nima, ikkita qizman dedingizmi? Aha. Bo'ldi. Necha xona? Bir xonali uy. O'zingiz ham kelasizmi lokatsiya tashlagansan? Ha. Borasizmi? Ha. Sharoitlari qanaqa? Hamma narsa bormi? Sharoit Sharoitlari qanaqa? Zo'r, sharaoitlari zo'r, чёткий. Kvartirani so'rabdi. Egasi bilan gaplashmoqchi ekan, egasi. O'zim bo'lmayman lekin u yoqda. Ne? O'zim uyim bor-da. Mayli, ko'rishib gaplashaveraylik, bo'lasizmi yo'qmi bilib olamiz. Bo'ldi, ko'rishib gaplashib olamiz unda. Citydaman, kela olasizmi hozir? O'rtog'im bilan boraymi, o'zimmi? Yo'q, men o'zimman. Men to'xtang, sherik topib oling, unda o'rtog'ingiz bilan kelasiz. O'rtog'i bilan kelaversinmadi? Mana hozir uy egasiga beryotgandim. Bo'pti, rahmat.